Bundan buyog'iga videoni men mana bunday qilib olaman. Chunki bir ikkita negativchilar aytibdi, Umidjon qo'lingda buncha qimlatsan deb. Qanday chiqar ekan? Bo'ladimi? Bo'lmaydi-ya. Assalomu alaykum Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari. Bu videoni bejizga men bunday boshlamadim. Bir ikkita aqlli obunachilarimiz aytdi, Umidjon buncha qo'lingni qimlatasan deb. Imkoni qimlatish kerak, chunki bu yerda mana bunday qilib ko'rsatish kerak. Bunaqasiga video qilib bo'lmaydi. Bugun sizlar bilan har doim chiqarib boriladigan Qizilliqlik To'lqin akamizda гибкий камень sexida ishlab chiqarilgan fasadni oboylarni bitgan xonadonni sizlarga ko'rsatamiz. Surxondaryo viloyati Angor tumani Ta'limaron 6-bo'lim Yusuf akamizni xonadoni. O'zimizda muntazam kuzatib boradigan akamiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin 3 xil rangdan foydalanilgan juda chiroyli fasad yaratilgan. O'zingiz bitta ko'rib baho berasiz. Men ichkarilarni, tashqarini, hamma joyini ekranga chiqarib boraman va hozir sizlarga mana shu гибкий камень fasadlarimizda to'liq ma'lumotlarni To'lqin akamiz va xonadon egasi Yusuf akamiz birgalikda berishadi. Narxi necha puldan bitgan va qanday tartibda qilindi и nima uchun 3 xil rangdan foydalanildi. Hammasi haqida to'liq ma'lumot beriladi. Siz esa har doimgidek laykni bosib, ustalarimizning xizmatiga bitta поддержка qilib kommentariy yozib qo'yasizlar. Agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obunani bosib qo'ysangiz, Yusuf akamizga o'xshab har doim videolarni siz birinchilardan bo'lib ko'rib borasizlar. Uyimizda ichkari tomonni sizlarga qisqacha ko'rsataman. To'lqin akamizni o'zlari sizlarga hozir ma'lumot berishadi. Assalomu alaykum To'lqin aka, yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari hamda bizni doimiy kuzatib boruvchilar ishlarimizni. Mana bugun Umidjon bilan Angor tumaniga keldik, Tanlimaronga 6-bo'limda qilingan uyimiz. Bu uyimiz ham shu 3 xil fasonda qilingan гибкий камень mahsulotlarimizdan bo'lgan. Aslida bu uyimiz bitganiga bir 2 oylar bo'lib qoldi Umidjon. 2 oylar oldin bitgan edi. Bu 3 xil fasonda buni chiqargan edik, chiqarmagan edik. Endi bugungi Jarqo'rg'ondagi ikkinchi uyimizga qo'shib buni ham chiqaraylik dedik. Sababi 3 xil rang bo'lgani. Hozir Jarqo'rg'on boramiz, a? Ha, hozir Jarqo'rg'ondagi ikkinchi uyimizda ham buni davomiga ulaymiz. Bu uyimiz 150 kvadratdan iborat bo'lgan, ровно 150 kvadrat bo'lgan, narxi 90 mingdan qilib berganmiz, 13,5 million pul bo'lgan. Uyimiz штукатурка da turgan, штукатурка dan buyog'ini hamma mahsulotni o'zimiz olib kelib, shu turish ko'rinishdagi bitirib chiqib ketganmiz. 90 mingdan kvadratini. Mahsulotimiz har doimgidek shu sifati va ko'rinishi o'zining originallik jihatidan o'ziga yarasha вид berib turibdi uylarga. Bu So'kirlarni ham so'kirlar ham qilganmiz. bo'lgan, a? So'kirlarni ham qilib berganmiz. Mana shunday granit fasonlarda qilib To'lqin berganmiz. aka, nimaga 3 xil fason tanlandi bu yerda? Bu endi shu 3 xil fason tanlanishidan sabab uyda egasining o'zini ehtiyojidan yo nimasidan kelib chiqib qoldi, kelib chiqqan holda tanlaganmiz. Uyda egalari mana shunaqa qilib bering degan, shunaqa qilib berganmiz 3 xil fasonda. Endi Surxondaryoni issiq, sovug'iga ham chidamlilik jihatini ham bitta aytib o'tib ketasiz, chunki oldingi videolarimizda ham aytganmiz-u, ko'p kishi uni eshitmagan bo'lishi ham mumkin-da. Shunaqa, shunaqa. Bu mahsulotimizni issiq sovuqqa chidamligiga 10 yil garantiya beryapmiz. Hozircha 5 yillik tajribadan kelib chiqib yana ham aytishimiz mumkin. Mahsulotimiz российский texnologiyada ishlab chiqaramiz. Buni tekislik jihati, блеск berish jihatlari hammasi original variantda ishlanadi. Endi mahsulot issiqqa, sovuqqa chidamliligiga garantiya. 10 yil kafolat beryapmiz. 10 yildan keyin ham turaveradi bu. Hech qanaqa issiqni, sovuqni o'ziga olmaydi yoki ichkariga suv, namni ham o'tkazmaydi. To'lqin aka, keling. Hamma o'zini mahsulotini baribir yaxshilaydi. Shunday, Yomon shunday. demaydi. Shunday, shunday. Keling, uyda egasidan bitta qisqacha fikrini so'raylik. Chunki Bo'ladi. 2 oy bo'lgan. 2 oy bo'ldi Ha, bitganiga. Yusuf akamizni o'zlari ham hozir kirib kelgandan o'zimizni kuzatuvchi obunachimiz ekanlar. Mana 2 oy mobaynida qarindoshlar, qo'ni qo'shni qanaqa fikrda bo'lgan? Shuni ham Bo'ldi. bitta o'zlaridan so'rab ko'rsak. Bo'ldi, bo'ldi. Mikrofonni Yusuf akaga berasiz. Mana menikini ham bering. Xo'p. Yusuf akamiz, assalomu alaykum Yusuf aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Mana mikrofon taqib olasiz. Yusuf aka, Charchamayapsizlarmi? To'lqin aka maqtaveradi. Mahsuloti. Fikringiz 2 oy Endi- o'tdi, qanday? Fikrim Qo'ni qo'shnilar endi bu fikrim yaxshi. Qo'ni qo'shnilar hammasi bu ma'noga hozircha hamma maqtashib nima berishyapti. Juda yaxshi ekan bu цвет lari ham цветной. Bu bunday aytganda bir chiroyli fason chiqqan deb hamma maqtab ketishyapti. Negativ yo'qmi? Negativ yo'q hozircha. Bu endi ko'rinishidan bir boshqacha ko'rinyapti-yu, odamlar ko'rib ketyapti-da. Bu nima, bu краска dan yopishtirildi mana bu. Yo'q, bu обойный гибкий камень degan mahsulotimiz ekan. Bu do'stimiz To'lqinjonni Gruppada bir Telegramda ko'rib qolib, shu orqali chaqirib nima qildirganmiz. Kim tavsiya qildi sizga? Gruppada ko'rganman uni, internetda ko'rganman uni. Shu orqali bu yog'ini chaqirib, telefon qilib, uyga chaqirib, nima qilganmiz. Keyin bu nimalarni qo'yib boryapti-ku istoriyalarga. Shularga qarab men mana shu fasonni tanlaganman. Endi har xil fasoni bor-ku. Shu fasonni tanlaganman. O'zimga yoqqani ham fasoni shu patologga nimaga nima bo'lib turadigan, mos bo'lib turadigan fason bo'lgani uchun shuni tanlaganman. Kvadrati 90 mingdan qilib berishdi bular. Ustalar xizmati qanday ekan? Ustalar sifatli, yaxshi. Juda ajoyib mehnat qilib ketishdi. Tavsiya qilamizmi? Tavsiya qilamiz. Qo'ni qo'shni og'aynilar hammasi, yaqin qarindoshlarim holi qilamiz deyishyapti buni. Bu fasonni boshqa fasonlariga ham bir nazar tashlaymiz deyapti, ko'ramiz deyapti, lekin mana shu fason chiroyli chiqdi deyapti ko'plar. Qo'ni qo'shni, og'aynilar, qarindoshlar. Bu narsa qilingan, ko'rib turibdi-da, живой katalog. Живой, ha, живой. Ha, bu kelgan odam ko'ryapti, bu nima deyapti, bu nima bu deyapti-da. Bu hozir hayron qolyapti-da ko'plar. Bu nima narsa bu? Bu aboymi, boshqami deb nima qilishyapti, lekin sifatli mahsulot ekan. Siz internet kuzatasizda? Mana shunaqa. Har doim sizlar, ha, sizni постоянно sizni ayniqsa Umid Rashidov kanalini ko'pincha boshqa nimalar bo'yicha ham kuzatib boramiz sizni. Lekin shu To'lqinjon do'stimizni ham alohida kuzatib boraman. Qanday bo'lyapti, fasodlar qanday bo'lyapti, nima bo'lyapti, hammasini alohida. To fasod bitguncha faqat ko'rgansiz, ikki oydan beri ko'rganingiz ham yo'q. Yo'q, ko'ryapmiz, sekin-sekin ko'rib boryapmiz. Shunday. To'g'ri, uy haqiqatan ham zo'r chiqqan. Proyekti ham zo'r. Umidjon mahsulotimizda bu ham o'zimiz tengi do'stimiz. Atak bu uyda qilganimizcha hech qanaqa tanish emas edik. Mana shu uy sababli do'st bo'lib qoldik. Nasib bo'lsa bundan keyin ham borib bo'laversin. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa. Materialimizning sifati har doimgiday sifatli rossiysk texnologiyada. Umidjon narxiga keladigan bo'lsa, shu hali ham 90-95 qilib yuribmiz. Tushalganimiz ham yo'q, ko'tarilganimiz ham yo'q. Sababi tushishning ham, ko'tarishning ham hozircha imkoni yo'q. Yana ham kattaroq объемdagi uylarga kelishgan holda sal xayr baraka qilib qilib beryapmiz. Pulning inflyatsiyasini hisobga olganda o'zi 2 yillik narx solishtirsa hozirda naborot minus. Minusga, shunaqa. Shunday bo'lyapti. Ustalar narxi ko'tarildi. Ustalarning narxi ko'tarilgani sababli bizda ham sal qiyinchilik bo'lyapti. Buni o'zi fasad narxi shu turibdi. Ustalar narxi sal ko'tarilgan. Chunki ustalarning ham mehnatini qadrlash kerak Umidjon. Ular endi o'tgan yilgi ishlagan narxiga bu yil ishlamaydi. Sababi ularda ham tirikchilik, oilasi bor, boqish kerak. Bozor iqtisodiyoti ham sal ko'tarildi. Endi produktlar ham shuning evaziga, ustalarning xizmatining evaziga bo'lgan. Atak mahsulotimiz eski narxda turibdi o'zi. Ustalarning evaziga ozgina ko'tarilgan, 90-95 bo'lib. Xonadon boshi zo'r chiqqan. Endi 4000-5000 mingga talashib, ishning sifatiga qaramasdan narxiga talashganlarga tavsiya qilmayman. 4 so'm 5 so'mga qaramasdan ishning sifatiga talashsa menimcha yaxshi bo'ladi. Shunaqa. Soqilgan yana alohida kafelda yotish shartmi? Mana akam 2 oy bo'lgan, biror marta yuvdingizmi, yuvmadingizmi? Shu holatida ham hali. Yo'q, bir marta bir qo'l bilan suvurib chiqqan. Bo'ldi. Qo'l bilan bir suvurib chiqqan bo'ldi. Yana bir masalan bir uyingizda tadbir bo'lsa, to'y bo'lsa, boshqa bo'lsa, bitta yuvib olsangiz ham yangi. Ha, shu kachirlab yuvsa juda yaxshi bo'lib chiqar ekanda. Laklangan shunday. Kachir qilsa. Keyin mana bu keyinchalik ham yana nima bo'ladigan bo'lsa, yana bir har bir yilda bir marta laklab qo'yish kerak deyapti do'stim. Endi bir yilda bir marta shart emas. Buni misol bu yilning hisobidan qilgan bo'lsak, 2 yillardan keyin yana bitta laklash mumkin. 2 yil, 3 yillarda bir laklanadi-da endi. 2 yil, 3 yilda любой narsa sal ha, normal turibdi hali. Agar ixtiyoriy u ham laklayman desangiz, qiziqsangiz bir 2 yil, 3 yildan keyin bitta laklaysiz, shu bilan 10 yil o'tib ketadi. Laklamasangiz ham shu turishda ham turadi bu. Chunki biz o'zim tajribamdan chiqarganman, uyimda turibdi, 5 yil oldin qilganim. Shaxsan uyimda, mana Umidjon siz har doim borib ko'rasiz. 5 yil oldin qilingan boshqa uylar ham turibdi, hali hech qanday e'tiroz kelgani yo'q. Sifati o'zini yo'qotgani yo'q. Original holatda turibdi. Kanallaringizni ham eslatib o'tib keting. Kanallarimiz, YouTube kanallarimiz bor. Surxon Stroy 2, keyin Surxon Fasad YouTube kanallarimiz bor. Surxon Stroy Telegram kanalimiz bor. Shu yerda misol xohlovchilar kuzatib borish mumkin. Telefon nomerlari qoldiramiz videoning tagida. Hozirda zakazlarimiz olyapmiz. Xudo xolasa bundan keyin ham hali vaqtimiz bor qishgacha. Bemalol hozirgi pagoda ishlasa bo'ladi. Bemalol. -4, 5, 10 gacha ko'tarilib ketgancha погода ishlash mumkin. Minusga chiqqan holatda to'xtatamiz ishni, ungacha ishlash mumkin. Rahmat. Charchamang. Sog' bo'lasizlar. Rahmat. Uyingizda faqat to'ylar bo'lsin. Nasib aytganingiz kelsin. Va nihoyat ikkinchi xonadonimiz Jarqirg'on tumanida. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ikki qavat xonadon. Polni oldi, atrof, yoni va mana bu yoqda garajlari и плюс sokillari bilan гибкий камень mahsulotidan fasadlar bitdi. Oq, tagi qora, juda chiroyli. Xohlasangiz buni mana shu g'isht fasonda kattaroq размер yoki kichkinaroq размер da qilishingiz mumkin. Bu заказ ga qarab. Sokilni ham kafel qildirib yotishmadida, joyiga shundoq birdan гибкий камень ni o'zidan sokilni ham bitqazib tashlashdi. Uyimizda ko'rayotgan bo'lsangiz, ikki qavat aytganimizdek, tepaga atrof kolonnalariga qoradan, tagi qora, o'rta oq bo'lgan. Eshiklarda va derazalarda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, atrofi qora полоса berilgani bu fasadni однотонный emas, ikki xil qilib ajratib turadi. Agarda buni derazalarni atrofini ham прямой oq qilganda sal g'alati bo'lib qolgan bo'lishi mumkin edi, lekin bular qora qilgani uchun deraza borligini bildirib turadi. Endi bu гибкий камень mahsulotlari narxi qanchadan bitgan mana shu ikki qavat xonadon desangiz, chunki bir qavat xonadonlarimiz devoriga qarab 90-95 ming bo'layotgan bo'lsa, bu ikki qavatli xonadonimiz esa buni kvadrati ham 90 mingdan ketgan. Nimaga desalaringiz, chunki штукатурка si tekis holatda bo'lgan va объем i katta bo'lgani hisobidan ikki qavat bo'lsa ham o'sha bir qavat xonadonni narxiga ketgan. Uy egalaridan beriladigan narsa yotar joy, osh ovqatni beradi, qolgan hamma xarajatni mana shu usta akalarimizni o'zlari qilishadi. Pastda telefon nomer qoldiraman, bemalol telefon qilib bog'lanasizlar.